2026 yilgi Peugeot 408 Elektrik, fransuz avtomobil sanoatining yangi bosqichiga qadam qo'ygan zamonaviy model hisoblanadi. Bu mashina dizayn, texnologiya va samaradorlik jihatidan Peugeot brendining ilg'or yondashuvini yaqqol namoyon etadi. Yangi 408 Elektrik o'zining fastback uslubidagi kuzov shakli bilan darhol e'tiborni tortadi. Aerodinamik chiziqlar, o'tkir faralar va markazda joylashgan zamonaviy Peugeot logotipi unga sportiv ko'rinish beradi. Yengil, ammo mustahkam platforma tufayli mashina yo'lda barqarorlik va yuqori harakatchanlikni ta'minlaydi. Salonga kirganingizda esa sizni futuristik itotbit interyeri kutadi. 10 dyumli raqamli panel, yuqori aniqlikdagi sensorli ekran va ergonomik rul boshqaruv tizimi haydovchiga to'liq nazoratni beradi. Premium materiallar bilan ishlangan o'rindiqlar uzoq safarlarda ham qulaylikni saqlab qoladi. 408 Elektrikning yuragi, bu to'liq elektr motor. 100 elektr quvvatida ishlovchi ushbu model atrof muhitga zarar yetkazmaydi va nol chiqindi bilan harakatlanadi. Taxminan 400-450 kim masofani bitta zaryad bilan bosib o'tish imkonini beradi. Tez zaryadlash funksiyasi yordamida batareya atigi 30 daqiqada 80 gacha quvvatlanadi. Mashina xavfsizlik jihatdan ham ilg'or tizimlar bilan jihozlangan. Avtomatik tormoz tizimi, yo'l chizigidan chiqishni ogohlantirish, adaptiv kruiz nazorat va 360 kamera kabi funksiyalar mavjud. Yangi Peugeot 408 Elektrik, bu zamonaviy dizayn, ekologik tozalik va texnologik yangiliklarning mukammal uyg'unligidir. U nafaqat shahar hayoti uchun, balki uzoq safarlar uchun ham ideal tanlov hisoblanadi. Fransuz muhandisligi va innovatsiyasi bilan uyg'unlashgan bu model, elektr kelajagiga ishonch bilan yo'l olgan haydovchilar uchun yaratilgan. Agar siz zamonaviy, jim va tejamkor avtomobil izlayotgan bo'lsangiz, 2026 yilgi Peugeot 408 Elektrik albatta e'tiborga loyiq.